Barcha ga assalomu alaykum. Yosh dasturchilarga o'z darslarimizni boshlaymiz. Yosh dasturchilar, ya'ni dasturchilikni o'rganayotgan yoshlar dasturlashni qaysi bo'limidan boshlashni, qaysi dasturdan boshlashni o'ylanishadi. Buning uchun Scratch dasturi juda sodda va animatsion dasturlash hisoblanadi. Boshlang'ich dasturlashni o'rganishda Scratch juda qo'l keladi. Bu dasturni internet orqali yoki alohida dasturiy ta'minot sifatida ham ishlatish mumkin. Sodda agar ishlamoqchi bo'lsangiz, scratch.mit.edu bir marta yozasiz, ya'ni mana agar siz bilmaysiz, esidan chiqib qolgan bo'lsa, Google qidiruv tizimidan Scratch yozamiz va asosiy bo'limda mana scratch.mit.edu saytini bizga ko'rsatadi. Bir marta sichqonchani bosish orqali biz ushbu sahifaga o'tamiz. Ushbu sahifada siz avtomatik ravishda создание bo'limidan bosib ko'ramiz. Mana siz создание bo'limidan, ya'ni asosiy Scratch oynasini yuklab olishingiz mumkin va dasturingizni amalga oshirishingiz mumkin. Soha, asosiy soha 3 turga bo'linadi, ya'ni boshqaruv panel hisoblanadi. Ikkinchi bo'lim, ya'ni brand manufaktimiz. Skriptlar, ya'ni bizga kerakli bo'lgan kodlarni, skriptlarni olamiz. Markaziy panelda biz kodlarni, ya'ni qaysi kod kerak, bizga birinchi yurish, ya'ni CDF'ni, yurish kodini sponsorni chap tugmasini bosib turib topsak, mana asosiy o'sha markaziy panelda birinchi kodimiz hosil bo'ldi. Ya'ni bu qismida personaj deyiladi, ya'ni bizni qahramon, bu qahramonni o'zingiz ixtiyoriy qilish mumkin. Ya'ni orqa foni prozrachli bo'lgan, ya'ni Photoshop dasturida ham o'zingizga mos obyektlarni qilib o'yinlarni yaratishingiz mumkin. Bu obyektga biz, ya'ni personajga biz buyruqlar beramiz. Buni buyruqlar desin ham bo'laveradi. Kodlar orqali shu bizni personajimiz, ya'ni qahramonimiz biz bergan buyruqlarni bajaradi. Mana sichqoncha yordamida 2 marta bossak avtomatik ravishda u o'sha chap tomon, o'ng tomonga qarab yuradi. Personaj haqida qo'shimcha ma'lumotlarni pastki qismida topishimiz mumkin, ya'ni mana razmer deyapti. Razmer bizda kichikroq bo'ladigan bo'lsa, 200 qiladigan bo'lsak, obyektimiz toptalar. Yoki kichikroq qilamiz. 50 obyektimiz kichiklashdi. Shu tarzda yoshlarni dasturlashga qiziqishni uyg'otish mumkin. Ya'ni biz juda Pascal tilida juda qiynalganmiz, ya'ni o'sha bitta natijani olish uchun tushunmaydigan har xil vaziyatlar bo'lgan. Yoshlar bu Scratch dasturi orqali o'zini yaratgan dasturini qanday ishlashi, qanday imkoniyatlarini bilishligini ko'rib chiqish mumkin va o'zini dasturini, sodda dasturlarini qisqa vaqt ichida yaratishi mumkin. Xo'p, yana nima haqida gapirish mumkin? Kodda har bir kodlarni alohida-alohida dastur davomida, shu darsimiz davomida ko'rib chiqamiz. Chunki oddiy qismlardan boshlayapman. Upravleniya bo'limida, ya'ni sabitsiya holatda bizda birinchi kerak bo'lgan kodda najat, ya'ni dasturni boshlash deganda boshlash ochganimizda mana bu holat, ya'ni bayroqcha aktivlashadi. Bu bayroqchani qachonki startni bosganingizda boshlaydigan buyruqni berish deganda shu birinchi bo'lib
politsiya holatda bayroqchani bosganda degan ma'noda berib ulandi. İçine şagı. Eğer ikinci büyüğümüz bunca bana koşul yaptı. Görüyorsunuz, etibar görselerin ben yaptı. Yani birbirini bağlar yetiş imkanı yaptı. İyi oldu. Ana yine biz bayrağımız getirmekte çerçişimiz neticesi de personajımız yürüyor. Bundan taşkara ki bunlar bana avaz koşup duramız. Avaz. Bükülücü zvuk diyetti. Bana avazla koşup duyan biriktirler. Bana biriktirildi. Yani bitti miyav diyen nokta boraydı. Avaz boraydı. Bana işletti duramız. Bana ham yürüyordu. Ham avaz çıkar yaptı. Bundan taşkara Güneşni bit, yani tashqi ko'rinish. Ko'rinishda biz har xil gaplar aytish mumkin, mana skazayt deyapti, gapir. Gapirdi, biz endi salom. Dunyo deb nomlaymiz. Mana bir marta bosganimiz. Bir marta yurdi, ovoz miyav dedi va salom dunyo degan so'zimiz paydo bo'ldi. Bu hammasi kodlar orqali amalga oshiriladi. Bu Scratch dasturida boshlang'ich dasturiy ta'minotni tushuntirishda juda qulay bo'ladi va darsimiz davomida murakkab har xil o'yinlarni ko'rib chiqamiz. Holatlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.